hammaga assalomu alaykum o'rtoqlar bugungi darsimiz blenderni oynasi bilan tanishish haqida bo'ladi demak blenderimizni ochib o'lganimizdan keyin mana bu bizda ko'rinib turgan oynamiz asosiy oynamiz 3 d viport bo'ladi to'rtta oynaga bo'linadi bu asosiysi to'qson besh foiz ishlaydigan oynamiz mana shu три d vi portda ishlaymiz Larabose, bogan, a, meselang, mana Yine, Plus, a, zamanime, then, bu tepadagi заголовка bo'lsa biza berishimiz mumkin bo'lgan yoki o'tkazib olishimiz mumkin bo'lgan masalan mana video o'tkazsak bo'ladi yana o'ziga qaytarib qo'ysak bo'ladi xullas tanlab olsak bo'ladi sclop ishlaymizmi nimada ishlasak ham ishlaymiz ishlaymizmi bu yerdan tanlab olsak bo'ladi bu tepadagi zagolovka bu to'qson besh foiz ishlaydigan joyimiz asosiy vi ikkinchi oynamiz outlie bo'ladi mana bu yerda biza xo'sh kamera svet yoki biror bir kubmi yoki qanaqadir nima qo'shmoqchi bo'lsak kubimizni yana yana bitta qo'shamiz yokida dumaloq qo'shamiz qo'shamizmi shularni qo'shib olishimiz mumkin bu oynadan mana hozir qo'shildi delat tugmasini bosib o'chiramiz outliner oynamiz hisoblanadi bu yerda biza nima qilsak bo'ladi Masalan, bu yerda biz obyektlarni hammasini baravar belgilamoqchi bo'lsak sichqonchamizni asosiy viewportimizga qo'yib turib a tugmasini bossak 3D viewportimizda ko'rinib turgan hamma narsani belgilab oladi alt a tugmasini bossak hammasini qo'yib yuboradi Yoki mana bu yerga qo'yib turib a tugmasini bossangiz ham sichqonchani autliner reportga qo'yib bossangiz ham belgilaydi Mana yani, xuddi shunaqa alt bilan a tugmasini bosak qo'yib yoradi. E, va ikkinchi uchinchi oynamiz mana bu oyna pastki oynalarimiz bu yerda parametrlar masalan e, sursangiz bo'ladi tepaga ko'tarsa rotationlarini o'ynaydigan yoki skillni ko'tarib olsangiz bo'ladigan oynamiz i e, bu yerda o'zimizga kerakli nimalarni qo'shsak bo'ladi masalan render oynasini tanlab olsak bo'ladi bu yerdan yokida qanaqadir teksturalar bermoqchi bo'lsak xullas hamma hamma oynalarimiz shu yerda ko'rinadi bizada hozir turgani asosiysi mana bu oynada turibdi obyekt propik degan oynamizda turibmiz bu yerda biza hamma kerakli o'zimizga nimalardan foydalanishimiz mumkin nima deydi anaqalardan outliner oynamiz xullas bu demak outliner oynamizga mana bu ko'zchani tugmasini bossak любой nima ko'rinmasol oynamizda narsa ko'payib obyektlar ko'payib ketgan bo'lsa bizga xalaqit berayotgan bo'lsa masalan, ishlashimizga buni yopib turish uchun mana bu ko'z tugmasini bossangiz ko'rinmaydigan holatda turadi lekin asosiy nimada turaveradi nu no, ko'rinmaydi bizga e, ko'zchani yoqib qo'ysangiz yana o'z holiga qaytib ko'rinib turaveradi Uh, pastigi oynamiz e bo'lsa birinchi ikkinchi uchinchi oyna to'rtinchi oynamiz bu animatsiya qilayotganimizda e kerak bo'ladigan oyna bu oynaga keyinroq to'xtalamiz qachonki render animatsiyalarga o'tganimizda e ana endi o'rtoqlar sizlar bilan hozir bu yerda biza o'zimizani три d oynamizni vi portimizni настройка qilib olsak bo'ladi o'zimizga mos qilib buning uchun misol sichqonchani ushlab uh, turib mana bunaqa belgi chiqqandan keyin cho'ziladigan yonga tortib olsangiz bo'ladi buni xo'sbu oynamizni misol uchun o'zimizga moslashtirib olaylik masalan shunaqa ko'tardik endi bu oynamizni misol uchun hamma har xil nimada ishlaydi shu paytda kerak bo'ladi bizga to'g'irlab olishimiz uchun oyna kimdirda e, hd formatda bo'lishi mumkin kimdirda kichkinaroq o'n to'qqiz dyumli monitorda ishlashi mumkin shuning uchun o'zinglarga moslab qo'yib olsanglar bo'ladi va bu yerda biza mm, oynalarimizni mana ko'ryapsizlar mana burchagiga olib borsak xohlagan joyini ushlab turib tortsak oynamiz ikkiga bo'linadi pastda ham xuddi shunaqa olib kelib turib burchakdan ugoldan любой burchak farqi yo'q tepadanmi yo pastdanmi tortsangiz mana bu ikkiga bo'lindi va endi buni oynalarimizni kerakli o'zimizga qaysidir nimani to'g'irlab qo'ysak bo'ladi masalan buni image editor qilib qo'yamiz mana buni bizaga tanlaydigan oyna qilsak mana bu oynamizni misol uchun shader bilan ishlaydigan oyna qilib qo'yishimiz mumkin bu ancha ishimizni yengillashtiradi chunki birdaniga hamma narsani kirib chiqib qanchadir vaqt yutqizmaysiz uni hammasini e, qo'yib bittadan qilmaslik uchun mana shunaqa qilib oynalarimizni bo'lib olsak bo'ladi yokida eniga yokida gorizontal mana bu tepadan pastga bo'lsak bo'ladi ana endi buni hozir misol uchun olib tashlash uchun olib tashlash uchun sichqonchani o'ng tarafini bosamiz va joyin area qilib bu surib suribormiz shunda biza o'zimiz yasagan e, oynamizni olib tashlashimiz mumkin chapga yoki o'ng tarafga tortasiz va bu yerdan o'zizga kerak bo'lgan oynani belgilab to'g'irlab qo'yib yuborishingiz mumkin xo'sh demak ana endi e, oynamizni yani ha mana buni pastga yopmoqchi bo'lsak ham pastga tortsak pastagi oynamiz ham yo'q bo'ladi mana bu bizga kerakli katta katta spiskaga aylanadi agar ishingiz ko'payib ketgan bo'lsa va bu oynani ham misol uchun buyoqqa asosiyga o'tkazmoqchi bo'lsak mana bunoqqa o'tqazib olsak bo'ladi yokida ushlab turib yana joyiga to'g'irlab bu yerdan yana o'zimizga asosiy uh, nimalarni qo'yib ketsak bo'ladi xullas o'zinizni kusingizga yoqqanini ndeydi to'g'irlabveraiz b bitta xo'sh mana bu oynamizni ham olib tashlashimiz uchun xuddi shunaqa qilib join areya pastga qilamiz hozir chiqmadi mandabuni bossak ikkiga bo'linadi join areya tepaga yoki pastga bu oynamizni ham xuddi shunaqa qilib pastga qilsak mana asosiy oynamiz bitta katta ko'rinishda bo'ldi yana xuddi shunaqa qilib katta oynani o'zida ishlasangiz bo'ladi bu endi sizlarga misol tariqasida ko'rsatyapman endi bunaqa qilib hech kim ishlamaydi baribir xo'sh shuni to'g'irlayotganinlarda adashmaslik uchun mana ko'ryapsiz burchak uglga olib kelsangiz mana bunaqa plyus yokida <laughs> mundoq x deydimi plyus значок chiqqanda csichqonchani chap tarafini ushlab turib tortsangiz <laughs> mana bu oynamiz katta bo'ladi endi man hozir <laughs> bu oynamizni o'zini eski holatiga qaytarib olaman ko'ryapsizlar <laughs> <laughs> qanaqa harakat bilan qilinayotganini <laughs> to'g'irlab olganimizdan keyin buni outle mana buni propek o'tkizsak birinchi ochilgan oynamizdagi eski holatiga qaytdi xullas shunaqa qilib o'zizga kerakli nimani taxlab olsangiz bo'ladi oynada qanaqa o'zizga qulay bo'lsa osha oynada ishlashingiz mumkin va bu yerda yana qanaqa funksiyamiz qolib ketyapti demak googlega ushlab turib sichqonchamizni control tugmasini bosib turib mana bundoq o'zgartirsak триdv portimizni o'rni bilan outliner v portimizni o'rni o'zgaradi bu qanaqadir e, ish aytganimdek har doimgidek proyektlar bilan ustida ishlayotgan paytimizda ko'rinmay qoladi misol uchun nima spиsa yoki iportimizni qaytarib joyiga qaytarmoqchi bo'lsak yana contrl tugmasini bosib turib mana bu ugldan sichqonchamiz chap tarafga ushlab turib qo'yib qo'yiyuorsak alishtirib olaveramiz xo'sh ana endi agar bu yerda shift tugmasini bosib turib tortadigan bo'lsak mana bizaga bu oynamizni отдельный окошhka qilib chiqarib beradi bu endi agar bitta monitor bo'lsa bu foydasi yo'q bunaqa qilib chiqarib olganingizni xohlaganingiz masalan buni yoki mana buni chiqarib olsangiz bo'ladi bu ya'ni ikkita yoki uchta oynada ishlaydigan bo'lsangiz juda judayam qulay hammasini o'zingiz отдельный qilib сортировка qilib taxlab qo'yib olsangiz bo'ladi demak tushundinglar deb o'ylayman control tugmasini bosib turib tortadigan bo'lsak bu joy o'zgaradi almashadi xullas yana eski holatiga qaytarmoqchi bo'lsangiz yana uoglga olib kelib turib o'rniga mana buni bo'lsa yana contr bosib buni o'rniga shunda o'z holiga qaytadi demak endi mana bu yerdanbiza asosiy ishlaydigan oynamiz obyekt mod bo'ladi obyekt mod mana bu yerdan to'g'irlab misol uchun edit mod qilsak bu yerda biza spiskamizni ko'rishimiz mumkin edit mod qilganimizda tepada view select add vertex edge yangi oynalar qo'shiladi agar obyekt modga o'tqizsak mana bu спискаlarimiz qisqaradi bu yerda biza ishlaydigan narsalarimiz nimani bossa nima qilishi masalan bu obyektni tepaga ko'tarish tushirish mana bu rotationni aylantirish uchun kerak bo'ladi mana bu skillini katta qilish Mana bo'lsa asosiy obyektni ushlab joyini to'g'rilab ko'rsatish demak agar edit mod qilsak ko'ryapsiz bu yerda списк kattalashadi bular extrude, insert bevel bularni o'zingizlar dars davomida opitinglar oshgan sari tushunib borasizlar xudo xohlasa o'rgatib borishga harakat qilaman hammasini ana endi obyektimizni qimirlatish uchun biror joyga qimirlatishimiz uchun G tugmasini ya'ni g tugmasini bosib turib keyin xohlagan joyimizga qo'yib olsak bo'ladi agar buni o'zini holatiga qaytarib mana bu nuqtaga olib kelmoqchi bo'lsanglar mana bu yerda hammasini parametrlarini nol nol qilib chiqsak ko'ryapsizlar kubigimiz o'z holatiga qaytyapti kl bir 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 qilib chiqamiz shunda mana eski holatiga qaytdi ha yana bir nima aytish esimdan chiqibdi bu yerdan yana misol uchun sculpting mod qiibosak ham bo'ladi tre oynamizni o'zgartirmasdan turib misol uchun kerakli narsani qo'shib ketsak bo'ladi yoki vertex paint qo'shsak bo'ladi 3d триdportiizni o'zida hozir gap nima haqida ketayotganini tushunishinglar uchun mana bu yerda oтдельны o'zi blender o'zi popkalarga ajratib qo'ygan hamma oynani oтdelьный qilib masalan modelingga mana bu oynada tayyor sklopting oynasi mana отдельно bu yerda misol uchun tayyor yoki uvsni qo'ymoqchi bo'lsangiz biror bir rasmni yopishda işte, yoki tekstura bilan ishlaydigan yokida masalan uh, sheding bilan ishlasangiz bo'ladi buitta oynada hammasi bu yerda o'zi blenderni o'ziniki uh, aвтоматически hammasini joylab chiqqan agar bu sizlarga ishlash bu qiyin bo'lsa mana animatsiya oynamiz qiyin bo'lsa mana shu light outimizni um o'zimizga moslab olib nimada ishlaydigan bo'lsak o'shalarni hammasini qo'shib olib turib keyin bu yerdan mana misol uchun dublikat qilib bu oynamizni o'zgartirganimizdan keyin nomini misol uchun nimadir bir ikki uch deb qo'ysak bo'ladi va bu oynamiz har doim saqlanib turishi uchun mana bu yerdan save startup file qilsak mana shu oyna biza yaratib olgan o'zimizga qulay qilib yaratib olgan oynamiz har doim ochganimizda shunaqa turadi i̇şte чto bu bizaga keyinchalik ishlash jarayonimizni yengillashtirish uchun va boshqa joylarga kirib qidirib yurmasligimiz uchun kerakli oyna deb hisoblanadi agar umuman hozir man qilgan narsalarimni tushunmagan bo'lsanglar oldingi darsda ko'rsatib o'tganimdek load starting startingga qaytarsak mana bu hammasini boshqatdan blenderni yangi ustanовка qilganingizda qanaqa holatda bo'lsa shunaqa holatga olib kelib qo'yadi o'rtoqlar bugungi darsim shundan iborat edi xudo xohlasa keyingi darslarda sizlar bilan yanaham kengroq tushuntirib o'tishga harakat qilaman blenderni ishlash nimalarini demak keyingi darsimizda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar albatta pодpиска va layk like, tugmasini bosishni unutmanglar telegram kanalim bor ссылкаda qoldiraman telegram kanalimga a'zo bo'lsanglar u yerda ko'plab darslarni ya'ni video darslarni tekinga ko'chirib olishinglar mumkin joylab boraman vaqtimga qarab va bu blender darsimizni o'zbekcha variantini o'zim qo'ldan kelgancha vaqtga qarab sekin sekin joylab boraman demak o'rtoqlar keyingi darsimizda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar hammaga rahmat padpiska va layk like tugmasini bosishni unutmanglar